Yarashasizlar, singlim. E, вообще o'nqir cho'nqir qorong'ulik hayotim. Ey, enam Uchqo'rg'ondan ko'rdim, aka. Bir haftada borib sovuqligim oshib ketdi. Makara sho'rva, makara sho'rva, mayne bo'ldi. Aka, Ha, qo'ldan kelguncha ko'tarib keldim. Bularni nimaga olib kelding, ey? Mana choy ichamiz ertalab. Mana o'zi ham Bu nimaga? Ishlatamizda. Qaynonam sepidagi tillalarni ham oldim. Qilgan xarajatlarimizni qoplaydi, aka. Bu jinoyat-ku bu. Yanga, mana qaynonam ishtonlarini ham oldim, kiyib yurasiz. Hech bo'lmasa ko'ylakni olmaysanmi? Ishtonni nima qilasan olib? Aka, Ha, qaynotam qamataylik. Nimaga? Telpakli basharaga o'xshaydi-da. Men shu козёл mi deb o'ylayapman. Yo'q. Unday dema, qaynotang yaxshi odam ya. Bo'lmasa qaynonam qamataylik. E, u nimaga? E, pismiq. Uni qiling, buni qiling, buni qiling deb 24 ga 7 ishlatadi meni. Senim hali kelin bo'lib tushganingga bir hafta bo'ldi. Bunaqada butun urug'ini qamatib yuborasan. Erimni qamataylik. Hech bo'lmasa bir ikkita tug'ib ol. Keyin qamatamizmi? Yo, o'ylab ko'ramiz ya. Unda kimnidir qamataylik. Niyatni yaxshi qil. Yangamni qamatamizmi? Nimaga? Befarasatda. Shake, shake, madam, shake.